Endi quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Bu misallar ko'p qatlarga doir misallar. Va birinchisi mana buni ko'raylik, bu misalni. Mana bu ko'p qatni x plus 3 ga bo'lgandagi qoldiqni toping. Bu yerda biz quyidagi teoremadan foydalanamiz. Bizga bir marta x ko'p qat berilgan bo'lsin. Uni x minus a ga bo'lmoqchimiz. X minus a 2 qatga bo'lmoqchimiz. Px ni x minus a ga bo'lgandagi qoldiq p a ga teng. Mana bu songa teng bo'ladi. Biz endi mana bu misolni ko'ramiz. Biz qarayotgan misolda px mana bu ko'p qat bo'ladi. Uni x x plus 3 ga bo'lmoqchimiz. Px ni berilgan ko'p qatni x plus 3 ga bo'lmoqchimiz. Xo'p, a nimaga teng bo'ladi bu yerda? X minus a. Masalan, a ni topish uchun buni 0 ga tenglab yechishimiz ham mumkin. X teng a. Xo'p, buni 0 ga tenglab yechsak, x teng minus 3 ekani kelib chiqadi. Demak, a minus 3 ga teng ekan. Demak, shunday qilib, mana bu ko'p qatni x plus 3 ga bo'lganday qoldiqni topish uchun x ni o'rniga, x larni o'rniga minus 3 ni qo'yamiz. P minus 3 teng minus 3 darajasi 2001 qo'shuv 3 ko'paytiruv minus 3 darajasi 2000 plus 3 ko'paytiruv minus 3 plus 13. Shu ifodani soddalashtiramiz endi. Teng bu daraja tog' bo'lganligi sababli minus 3 darajasi 2001 deb yozamiz. Bu yerda daraja juft bo'lganligi sababli plus bo'lib ketadi, musbat son bo'ladi. 3 darajasi 2000 ko'paytiruv 3 darajasi 1. 1 ga 2000 qo'shsak plus 3 darajasi 2001 bo'ladi. Minus 9 plus 13. Bular bir-birini yo'qotadi, ya'ni 0 bo'lib ketadi. Natijada biz 13 minus 9 4 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib, mana bu ko'p qatni x plus 3 ga bo'lgandagi qoldiq 4 ga teng ekan. Javob 4. Xo'p, endi keyingi misolga o'tamiz. Xo'p, mana bu yerda bitta narsani aytib o'tamiz. Px ko'p qatni x minus a ga bo'lgandagi qoldiq p a ga teng. Agar p a 0 ga teng bo'lsa, yo'q, qoldiq 0 ga teng. Bu holda px x minus a ko'p qatga bo'linadi, 2 qatga qoldiqsiz bo'linadi. Agar p a 0 ga teng bo'lsa, px ko'p qat x minus a ga qoldiqsiz bo'linadi. Xo'p, endi mana bu misolga o'tamiz. Mana bu ko'p qatni mana bu ko'p qatga bo'lgandagi qoldiqini toping. Xo'p, topamiz. Biz dastlab bu ko'p qatni quyidagicha o'zgartirib yozishimiz mumkin. Teng. Mana bu ikkita xatdan biz x kvadratni qafsdan tashqariga chiqaraylik. X darajasi 4 minus 3 hosil bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda x darajasi 4 bor. Yana kelinglar x darajasi 4 minus 3 deb yozamizda, endi 3 ni ayirdik, endi 5 ga 3 ni qo'shib qo'yamiz. 8. Chunki 8 dan 3 ni ayirsak 5 hosil bo'ladi. Endi mana bu ikkita ifodadan x darajasi 4 ni qafsdan tashqariga chiqaramiz. X darajasi 4 minus 3 ni qafsdan tashqariga chiqaramiz. X kvadrat buni o'rnida 1 qoladi. 1 plus 8. Endi buni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. X darajasi 4 ni x kvadratining kvadrati deb yozamiz. 3 ni izosta 3 ning kvadrati deb yozamiz. Va a kvadrat minus b kvadrat formulasini qo'llaymiz. X kvadrat minus izostada 3, x kvadrat plus izostada 3. Mana bu ifodani hosil qilamiz. O'rniga qo'yamiz. Demak, x kvadrat minus izostada 3, x kvadrat plus izostada 3 ko'paytiruv x kvadrat plus 1 plus 8. Mana x kvadrat plus minus 3 ga bo'lishimiz kerak. Mana bu ifoda x kvadrat minus izosta 3 ga bo'linadi. Demak, berilgan ko'p qatni, ya'ni mana bu ifodani x kvadrat minus izosta 3 ga bo'lgandagi qoldiq 8 ga teng ekan. Demak, javob 8 ga teng ekan.
Hop kediler ikinci kırı geçiş yolunu ham getirelim. Etibar beradigan bo'lsak, bu yerda hamma ifodalarda x kvadrat qatnashyapti. X kvadrat orqali ifodalashimiz mumkin. Keling, x kvadratni t bilan belgilaylik. U holda berilgan ifoda teng bo'ladi. X darajasi 6 x kvadratning kubi plus x darajasi 4 x kvadratning kvadrati 3 x kvadrat plus 5 teng. Demek t kub plus t kvadrat minus 3t plus 5. Natijada mana bu ko'pqatni hosil qilamiz. Bu ko'pqatni biz x kvadrat minus 3. Bunu biz t minus x kvadrat minus ildiz ostida 3. T minus ildiz ostida 3 deb yozishimiz mumkin. Demek mana bu ko'pqatni t minus t minus ildiz ostida 3 ga bo'lgandagi qoldiqni topishimiz kerak ekan. Yuqorida aytib o'tdik. Bu qoldiqni topish uchun biz mana bu yerdan t ni topamiz. 0 ga tenglab t teng ildiz ostida 3. T'larni o'rniga ildiz ostida 3 ni olib borib qo'yib, qoldiqni hosil qilamiz. Olib borib qo'ysak, u holda ildiz ostida 3 ning kubi plus ildiz ostida 3 ning kvadrati minus 3 ildiz ostida 3 plus 5. T'larni o'rniga ildiz ostida 3 ni olib borib qo'ydik. Soddalashtiramiz. Bu 3 ildiz ostida 3 ga teng. İldiz ostida 3 ning kvadrati 3 minus 3 ildiz ostida 3 plus 5. Mana bu ikkita ifoda 0 bo'lib ketadi. Biri plusdan, biri minusdan 3 qo'shib 5 8 bo'ladi. Shunday qilib, mana bu ifodani bu ikki xatga bo'lgandagi qoldiq 8 ga teng ekan. Mana yuqorida ham 8 hosil qilgan edik.